Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, do'stlar, yaxshimisizlar? Xullas, do'stlar, bugun biz avtokreditga tashrif buyurdik. Bugun sizlar uchun avtokredit narxlarini tanishtirib o'tamiz. Avval bankdagi avtokredit, hozir bu tarafga ko'chdi. Xullas, avtokreditimiz 14%li, masalan, uchun Kobalt'ga $6,000, Gentra'ga $3,000 to'lay olasiz. Katta bo'ldi mashinaga va mana bu ikkilari bor. Kobalt har xil turdagi ranglardan bo'l buyurdi bo'lsa, ekranda raqam qo'yamiz. Katta Qo'rg'on shahri mana. Yangi avtomat karobka mashinalar bor buyurdi. Xullas, mana ko'rishingiz mumkin. Dobro deysan. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Videoni boshladik. Dostim havolanib ketma o'zingdan. Dog'larning boshini ekkan dunyo bu. Azim daryolarini bo'g'ib qardan bir tomchi qoldirmay o'tgan dunyo bu. Dostum havolanib ketma o'zingdan. Dog'larning boshini ekkan dunyo bu. Azim daryolarini bo'g'ib qardan bir tomchi qoldirmay o'tgan dunyo bu. Kimnidir yayratib eram bog'da, kimnidir kuydirib farzand dog'da.